بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي حث عباده على التحلي بالآداب ووعدهم على ذلك جزيل الثواب والصلاة والسلام على محمد الذي سيد أولي الألباب وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugungi juma mavizamizning mavzusi musulmon kishining kundalik odoblari borasida bo'ladi. Odob insonning ziynatidir. Jumladan mu'min musulmon insonning ham. Alloh subhanahu va taolo bandalarini yolg'iz o'ziga ibodat qilishga buyurar ekan ana shu ibodat asnosi yoki butunlay hayotini odob ustida bo'lishini ham buyuradi, uni iroda qiladi va undan rozi bo'ladi. Qur'oni Karimda avvalgi o'tgan payg'ambarlarni har birlarini qissasidan xabar berar ekan bu buyuk kalom. Har bir ulul azm payg'ambar yoki har bir nabiy yoki har bir rasulning hayotida odob namunalariga guvoh bo'lishingiz mumkin. Masalan, Musa alayhisalomni Alloh subhanahu va taolo Tur tog'iga chiqib roz aytish oldidan kavushlarni yechishga buyurgan. Muqaddas joyda turibsiz ey Musa, kavushingizni yeching degan ma'noda. Yoki Hazrati Odam alayhisalomni farishtalarga salom berishga buyurgan. Ularni aligiga quloq solib turishga va ularni salom aligini o'rganishga buyurgan. O'sha salom alik odam farzandlarining salom aligi bo'lishi haqidagi xabarni keltirgan. Boshqa payg'ambarlar ham Ismoil alayhisalomning otalari Ibrohimga odobiga, masalan, o'g'ilni har qanday manaman degan orzu qiladigan o'g'ilni otaga nisbatan manzilasiga qanday bo'lish kerakligiga bu manzilasiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Itoatlik yoki Ayyub alayhisalomning qissalarida ayolning eriga nisbatan manzilasi qanday bo'lishi va bu qanchalik odob bilan bo'lish kerakligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Yoki Hazrat Iso alayhisalomning hayotlarini o'qisangiz, onaga o'g'ilning munosabati qanday odob bilan bo'lishi mumkinligiga guvoh bo'lasiz. Bularning hammasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida, kishining shaxsiyatlarida va u zotdan ta'lim olgan sahobalarning hayotlarida yana ham yuqori cho'qqisiga chiqib, go'zal suratlarda, a'lo darajalarda bajarilganligiga guvoh bo'lamiz birodarlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yoshliklarida, 6 yoshliklarida o'tib ketgan onalarini oradan 40 yillar o'tgan bo'lsa-da qabrlarni ziyorat qilganlarda yig'laganlarni ko'rasiz tarixda. Abbakan nabiyyu inda zaron nabiyyu sallallohu alayhi vasallam qabra ummihi va baka va abka man hawlahu dilad hadisni avvalda. Onalarini qabrlarini ziyorat qildilar, o'zlari ham yig'ladilar va boshqalarni ham yig'latdilar degan. Bo'lmasa 40 yillik o'lika yig'lab bo'lami? 40 yillik odam o'liki yig'lamaydi kim bo'lsa ham. Ammo Rasulullohda mehr muhabbat ham boshqa odamlardan ko'ra ko'proq bo'lgan. Buni ko'rsak bo'ladi. Yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizlariga shafqatlik muomalasida buyuk odob namunasiga guvoh bo'lasiz. Yoki turmushdan qaytib kelgan qizga otaning munosabatini o'zotdan o'rganamiz. Holbuki islomni bahona qilib mushriklarni kattalari ikkita qizlarini olgani kelin qilgan edilar payg'ambar alayhisalomni aka-ukalariga. Ikkovlari ham otasining amri bilan Rasulullohning qizlarini, ayollarini haydab yuborganlar. Otang musulmon bo'ldi, otang islomni olib keldi deb. Shunda qaytib kelgan qizga shafqatlik munosabat ko'rsatish kerakligini Rasulullohdan o'rganamiz. Agar shu madaniyat bo'lmasa, qaytib kelgan qiz tavba qildim, o'zini otasining uyiga sig'maydi. Agar bitta yarimta bola bilan kelib qolsa, uni jigari ham sig'dirmaydi, jigarini xotini ham sig'dirmaydi, masalan. Ammo islomiy odob bo'lsa,
muammo yo'q. Abu Hurayra radhiyallohu anhu onalarini chaqiriqlariga labbay degan ovozni ko'tarib qo'yganlar uchun qancha tavba qilganlariga biz guvoh bo'lishimiz mumkin. Hammasi odob. Endi mana shu odobni sunnatdan bizga ta'lim bergan zotlar, aziz ulamoi ikromlar, ularni hayotlari, mashoyixlarimiz, tasavvuf namoyondalari, tasavvuf bilimdonlari, piri murshidlarimizning xulqlarini o'rgansangiz, mo'min musulmon qanchalik odobli bo'lishi, musulmon odam har qanday holatda namuna ko'rsatishi kerakligiga guvoh bo'lamiz.